Chapillamasdan ye. Ha, kelin, sizga joy yo'qmi? Yo'q ekan. Boring, oshxonada ovqatlaning. Shunday qiling. Man ovqatlar hammasini suzib ketibman-da. Qozonda ovqat qolmadimi? Ha, ber, bir ikkita go'sht ber, onasini ham sen. Ha, suyakligini ber. Ha, piyoz ham qo'shib ber, piyoz bilan yeysiz mazza qilib. Yoqimli ishtaha, yanga. Boring, osh bo'lsin, chop qiling kelin. Kelin, tarvuzni ham kesib keling. Xo'p. Ey kelin, tarvuzga tegmasdan turing, telefon bo'lib qoldi. Hozir. Ha, Rahimboy. Ah. Qachon? Oh. Kelin, shuni oshxonaga kirib turing. Shunday gaplashib olay telefonda. Bitta tarvuz ber kelinga. Boring, ermak qilib turasiz, boring. Tishlangan-ku bu. E, kelin, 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 kelin. Ha, kelin. Ishingiz yo'qmi? Hamma ishlarimni qilib bo'ldim. Boring, idishlarni yuving, biz oilaviy shunday gaplashib olayotgan hisob kitobimiz bor edi. Yuvib bo'ldim. Chaying bo'lmasam kelin. Mayli, mayli. Yanga, mana shuni musorga tashlab yuboring. Voy, o'lay. Ha, qizim tinchlikmi? Dadam, pavi parashogimiz tugagandi. Iya. Erimni dog' kiyimlari ko'payib ketgan. Bavi zo'r parashokda hamma dog'larni ketkazadi-da. Bo'ldi, o'lsin shu Bavi. 10 tog' beraman. Tinchlikmi? Ering urdimi? Nimaga yig'layapsan? Yancha, siz chiqib turing, dadam bilan seryozni gaplashib olaylik. Ey, ennalaringni eshagimanmi? Kirib tur, chiqib tur, borib tur de. Men ham shu oilani a'zosiman, men ham tirik jonman, odamman. Sizlar bilan bir dasturxonda o'tirib ovqat yeyishga haqqim yo'qmi? Ey, eshakni o'zi halol, go'shti harom ekanda, ha? Ye toshlaring. Ey, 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 kallangni ola. Chugurmaga o'xshaydi. Kelin, hamma gaplaringiz to'g'ri. Haqiqatan shu haqda hech o'ylamagan ekanmiz. Siz oshxonaga kirib turing, bo'lmasam biz hozir shu haqda gaplashamiz, bo'lmasam, ha? Ko'tara shunaqasi.